Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'linmasi Gvardeyskiy GAIda yangi avtomatlashtirilgan elektron tizim sinovdan o'tkazilayotganligi haqida xabar bergan edik. Mazkur tizim o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatdi. Shuni inobatga olgan holda Chilonzor tumanidagi Sobirahimov GAI hamda Mirobod tumanidagi Uzbum GAIda ham yo'lga qo'yildi. Ayni vaqtda Chilonzor tumanidagi Sobirahimov GAIdamiz. Jarayonlar bilan tanishib chiqamiz. Mazkur joyda transport vositasini ro'yxatdan yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun kelgan murojaatchilar 3 bosqichdan o'tishlari kerak. 1 bosqichdan o'tish uchun barcha navbat bilan ketma-ketlikda transport vositasini boshqargan holda ko'rikka tashrif buyuradi. Nogironligi bo'lgan murojaatchilar navbatsiz kirishlari uchun alohida yo'lak tashkil etilgan. Transport vositasi agregat raqamlarining tegishli hujjatlarga mosligi mas'ul xodimlar tomonidan tekshiriladi va murojaatchi tomonidan taqdim etilgan hujjatlar planshet moslamasi yordamida maxsus elektron tizimga kiritiladi. Maxsus elektron tizim bir qancha vazirlik hamda idoralarning elektron tizimlari bilan integratsiya qilinganligi bois ma'lumotlarni kiritish jarayoni tez fursatlarda amalga oshiriladi. Murojaatchining auksion orqali xarid qilgan yoki saqlovda bo'lgan davlat raqam belgisi mavjud bo'lsa, bu ham onlayn tarzda ko'rinadi va murojaatchi ushbu raqamni olishi mumkin. Agar bunday raqamlar mavjud bo'lmasa, murojaatchi uchun avtomatik tarzda navbatdagi davlat raqam belgisi beriladi. Murojaatchining telefon raqamiga qonunchilikda belgilangan to'lov miqdorlari va hisob raqamlari SMS xabarnoma tarzida kelib tushadi. 2-chi bosqichda murojaatchi ushbu to'lovlarni mobil ilovalar orqali yoki mazkur joyda tashkil etilgan kassa xizmatlari yordamida amalga oshirishi mumkin. Shundan so'ng 3-chi bosqichda murojaatchi o'z murojaati bo'yicha transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisini olib ketishi mumkin. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, mazkur yangi avtomatlashtirilgan elektron tizim avvalgi tartibsiz navbatlar va ovoragarchiliklarga chek qo'yilishida bo'lishi mumkin bo'lgan korrupsiya holatlarining oldini olishda barcha murojaatchilarning tengligini ta'minlashda o'z samarasini ko'rsatmoqda.